Savol, mashhur bo'ldingiz, keyinchi 1 milliard podpischiking bor, keyinchi eslaringdan chiqarmanglar, har bir daqiqalaring uchun TikTok, Instagram, YouTube xohlagan tarmoqdagidek har bir sekundlaring uchun, har bir qilgan ishlaring uchun albatta javob berasizlar. Bu dunyo sinov dunyo. Har bir salomning aligi bor. U alikni Alloh taolo qiyomatda oladi. Eslaringdan chiqarmanglar. Men yaxshilik qilib yuribman. Men shunchaki qilgan ishing uchun ham javob berasan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, kim Allohga va oxiratga iymon keltirgan bo'lsa, yo yaxshi gap gapirsin, yo jim o'tirsin, yo yaxshi ish qilsin, yo jim o'tirsin der. Men sizlarni yomon ko'rishdan, men birortalaringni tanimayman. Ishoninglar, lekin men ishonaman. Ishoninglar sizlar ham, sizlar Alloh taologa bir qadam bossalaring, Alloh taolo sizlarga 10 qadam bosadi. Sizlar yurib borsalaring, Alloh taolo yugurib keladi. Sizlar yugurib borsalaring, atroflaringni o'rab, mana bu dunyoviy lazzat bor-ku, bu o'tkinchi, bu tugaydi. Ruhlaring kasal-ku, TikTokkerlar, xafa bo'lmanglar. Hurmatli vaynchilar, hammasi emas, o'sha faxshni mashhur. Savol, mashhur bo'ldingiz, keyinchi 1 milliard podpischiking bor, keyinchi nima qilyapsan? Shuning uchun men o'ylayman, inshaalloh yaqin fursatda bizni gapimizni do'stona qabul qilib, bu gapni men efir uchun gapirish kerak ekan deb emas. Sizlarga jonim musulmonga birodardir. Agar musulmon bir tanaga o'xshaydi. Agar tananing oyog'i og'risa, bosh ham bedor bo'ladi. Biz bir tanamiz, bir tananing a'zolarimiz. Agar Allohga va rasuliga iymon keltirgan bo'lsalaring, bugundan hozirdanoq tavba qilinglar, faxsh ishni to'xtatinglar qilishni. Gap aytishmanglar, talashmanglar.